Shu biznes rahbarlariga ko'p tushuntirmoqchi bo'laman. Hamma narsani o'zini vaqti bor, sabr qilish kerak joyda sabr qilish kerak. Xamirni ham qorgandan keyin non yopish uchun nima qiladi? 20 minutga tindirib qo'yiladi yarim soatga. Keyin osh chiqqandan, tingandan keyin uni yopiladi. Bumiz nima bo'ladi? Qattiq non chiqib qoladi. Do, yaxshi yumshoq non chiqmaydi. Biznes ham shunaqa. Birdan nega marketing reklama xuddi shunaqa sizni pulingizni osmonga uchirishga olib keladi. Pulim ko'p bo'lsa-chi, ha? Masalan, amma milliarder jiyani bo'lsam-chi, o'zim ishlab topmayman, peshona terim ketmagan, men belim og'rimagan bu pulga. Men tog'am milliard pul beraveradilar. Shunda ham shunaqa ko'rsam bo'lmaydimi? Pulim ko'p-ku. Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Nimaga? Nimaga bo'lmaydi? Bo'lmaydi, to'g'ri bo'lmaydi. Nima uchun bo'lmaydi? Shuning javobini bilasizmi? Mijoz tugaydi bozorda. Bo'ldi, qaytib kelmaydi. Mijoz bozorda tugaydi. Cheksiz mazkur odamlar. O'zbekiston o'zi hududidan agar O'zbekiston bozori bilan ishlayotgan bo'lsangiz, bor yo'g'i hali 40 millionga ham yetmagan aholisi bor. O'zbekistonning ichida. A siz reklamangizni 500 millionga mo'ljallab o'zbekcha variantda qilib ko'ringchi. Bu uch ketdi. Yer yuzida ham cheksiz emas u. Hali 10 milliardga ham yetmagan. Cheksiz emas deganida, ya'ni cheksiz ravishda ishlaverish mumkin emas agar pulingiz cheksiz bo'lgan taqdirda ham. Birinchidan o'zi pulingizdan yutqizotdi deysiz. Pulim mana libojasiga ishlayman siz unda mijoz bab turgiz. Ya'ni bir marta siz reklama qilib, marketing qilib, mamutga olib keldingiz, sotuv deganlar yaxshi ishlamadi. Qaytib kelmaydi u odam. Endi bu degani nima, 100% kelgan klient 100% ni hammasini ushlab qolish mumkinmi desa, men unaqasini ko'rmaganman. Men o'ylayman, juda hech kim ushlab qola olmasa kerak deb o'ylayman. Ko'zim bilan ko'rmaganman, hamma ushlab qolgan, ushlab qolmagan, lekin mana taxminim bo'yicha hech kim ushlab qola olmasa kerak deb o'ylayman 100%ini. Baribir 99, 98, 97% baribir bo'ladi. Nimaga desa, aj men ham 100% ushlab qola olmayman-da. Shuncha narsani bilib, qilib, ustida ishlab yursam ham, misol uchun o'zimiz sferamda, o'zimni produktim bo'yicha o'zim ushlab qola olmagandan keyin mandan professionallar ham bor. Ular mandan darajada 3-4% zo'r olib qolsa ham kerak, lekin ular ham 100% ushlab qola olmasa kerak deb o'ylayman. Mana menga 3-4 kun oldin qo'ng'iroq bo'ldi. Ishqilib norozida, nimadan? Xizmatdan. Bizani produktdan. Produkt deganda anaqa emas. Avlodniki emas. Konsultatsiya so'ralgan vaqt aniqlanmagan. Kema eshitdim, ha, 1 minut, 2 minut, 3 minut, 5 minut eshitdim. E'tiroz bildirilyapti, gaplashilyapti. O'rada men o'sha payt ish qotdim. O'sha payt yonimdagi odamga javob berdim, xafa bo'lib qo'yib qo'ydi u odam. Men hech narsa gapirmadim, faqat ha, turdim. Keyin sizlarning ustingizdan jalba qilib, sotsiyetaga chiqaraman, xafa bo'lmaysiz deb, keyin men orqasidan bizdan o'zim o'tgan bo'lsa uzr deb yozib yubordim endi. Qanaqa qabul qilish ularni bu yog'i tomoni? Men u odam kimligini ham bilmayman, ismini ham bilmayman. U menga o'zini yaxshilab tanishtirmadi ham. Tasavvur ham qila olmayman kimligini-da. Men aytmoqchimanki, mijozlar bilan men deyarli umuman sen menga bormayman-da. Daje shu holatda ham rozi qila olmaydigan odamlarimiz chiqar ekan demoqchiman. Aslida ko'p narsa qilmayman. U aytayapti, e'tirozlarini sotuvimni topgan man. Hop, hop bo'ladi. Ha. Hop, hop deb turibman. Hali hech narsa demayman. Lekin shunda ham u odamni uspokoysa qildira olmayapman. Ya'ni ba'zi shunday insonlar ham bo'lar ekan. Uspokoysa qilish mumkin edi, agar u suhbat oxirigacha yetgan. U odam gapni suhbatning yarmidan o'zi qo'yib qo'ydi. Bo'pti, men keyin qilarman deb qo'yib qo'ydi. Endi o'sha paytda men endi keyin qilaman degandan keyin qaytib telefon qo'yman, o'zi nima gap deb. Orqasidan SMS kiritmang shunaqa, chunki men ishlarim jarayonni orasida dedim. Bu o'zi aslida xato taktika, u chiqib menga telefon qilib bu narsani aytayotganlar.
nima qilish kerak bu narsani desa, kuniga jalb kuniga takliflar bo'ladi, o'sha narsaga murojaat bemalol qoldirilsa bo'ladi aslida. Uni ko'rib, mana qaykan to'g'rilanadi. Ya'ni men ko'rmagan, bilmagan, aralashmagan, tuzilmagan narsaga tushunishim bo'yicha oxirini so'radim. No aniqlik bilan tushunirilgan narsa bo'lgan. Ya'ni soat 7 ga kelishilgan narsaga soat 3 ga kelingan bo'lgan. Yo, 7 ga keling degan javob eshitgandan keyin u inson xafa bo'lgan. Ya'ni shunaqa muomalalar bo'lgan. Bu yerda kimdir aybdor demayman. Ya'ni bizning ham aybimiz bor. Ularga yaxshi tushuntirib bera olmagandirmiz. Balki ulardan ham nimadir o'tgandir. Ular tasdiqlata olmaganlari mana shunaqa emasmi deb. Aytmoqchimanki, 100% klientni baribir olib qola olmaymiz. Bo'ladi, tushib qolish normal holat. Lekin o'sha olib qolish mumkin bo'lgan holatning 100% emas. Biz imkonimizni o'zini boricha tayyor turishimiz kerak.